Hamiga salom sizlar bilan eldir xoldorov youtubeda geldarad uz kanali do'stlar bugun zo'r g'oya zo'r biznes haqiqiy soqqali daromadli ish haqida gaplashamiz bu ishda eng zo'r <laughs> tarafi sezoni yo'q <laughs> yozda ham qishda ham qilsa bo'laveradi ikkinchi o'rindagi yaxshi tarafi o'zingizni uyingizga qo'yib olib ishni qilsangiz ham bo'laveradi mana shu joy misol uchun sakkizga to'rtmikin shunaqa bitta xona o'sha xonani şey ichida ish bo'lyapti makaron sex makaron ishlab chiqaryapti o'n bir xil turdagi makaronlar bor e, narxi chiqish hozir qancha rasxod kerak hammasi haqida gaplashamiz sizlar bilan bundan oldin sizlardan bitta qiladigan ish kanalda mehmon bo'lganlar obuna bo'lib qo'yinglar videoga esa albatta layk like bosing ko'proq tarqasin ko'proq odam ko'rsin ommaviylashsin bular haqida hozir sizlar bilan to'la gaplashib qancha ketishi qancha daromad hammasi haqida batafsil tushuntirib o'tamiz qani unda biz boshladik hamma bilgandek bugungi videomiz makaron ishlab chiqarish mana o'sha joyga men bordim shaxsan o'zim ishlab ko'rdim ish jarayoni zo'r buga to'rtta beshta nechta odam kerak deb o'ylaysiz ikki kishi yetar yetarekan ikkita odam bo'lsa bittasi bu yoqda заpravkа qilib turadi bittasi mana bu yerdan chiqayotgan makaronlarni yoyib terib nimaga tashlab sushilkaga tushishdan oldin buni toza havoga qo'yib qo'yiladi ozgina vaqtga mana hozir ko'rganingizdek mana shunaqa joyga qo'yib qo'yasiz undan keyin keyingi listni olib kelib qo'yib keyingi listga ham yoyib xuddi shunday davom etaverasiz bu ish zo'r ekan menga yoqdi yana bitta yaxshi tarafi buni oilaviy qilsa ham bo'ladi mana shu apparat uchtami motori bor katta motorlar tuk yoqish haqida ham gaplashib o'tamiz alohida to'xtalamiz bunga ham mana shu narsa bir kunda bu yetti sakkiz soat ishlatsangiz bir smena qilsangiz bir tonna bir yarim tonna chiqaraverar ekan ertamidin dala boshlangandan keyin makaron ketishi ko'payadi bilasizlar o'shanda uch tonnagacha chiqaraverar ekan ikki smena qilib turib umuman olganda zo'r ish ekan soya salqin joyda uyingizda deylik yoki birorta joyda arendaga olib turib ishlatsangiz mana shu apparatlarni olib kelib o'rnatib ish qilsangiz bo'ladi men yaqindan tanishib chiqdim bu narsa e, haqida hozir bularda faqat ketadigan narsangiz un asosiy mahsulot bu yerda un unni sotib olsangiz bo'ldi boshqa e, sizni katta расходz yo'q faqat apparatlarni o'rnatish bo'lganingizdan keyingi gap haqida gaplashyapman apparatlarni o'rnatish uchun alohida rasxod kerak ularni ham hozir to'xtalib o'tamiz mana shu apparatga tepadan solyapti un suv hammasi shu joyda o'zi aralashib mana shu nima orqali pastda surib chiqaryapti mishalkasi u yoqda qolipini almashtirsa bo'ladi mana mana shu qoliplar o'n bir xil har xil shakldagi makaron chiqaraveradi hammasini mahsuloti bir xil qo'shiladigan narsasi bir xil bo'ladi faqat shakli har xil bo'lishi mumkin hozir biz faqat bir xilini oldik xolos mana shu sizlar ko'rib turganlarini oldik xolos mana busi bunisi suhilka mana bu ko'rib turgan har bitta tentlaring bir yarim kilovatan ekan mana shu xonaga olib kiradi bu sushilka katta emas to'rtga to'rt yoki uchga to'rt b xona xolos unaqadan uchta xonasi bor ekan o'sha joyga olib kirib motorni yoqadi parrak issiq deb qudab xonani eshik yopiq turganda yuz gradusgacha isitib isitiboapi undan keyin mana tayyor quruq makaron chiqyapti quruq makaronni qoplab salofanlab e, sotish mumkin endi videomiz uzoq emas qolganini mana shunaqa rasmli slaydlar orqali tushuntirib beramiz hozir bular chiqarib bo'lgandan bu keyin rasxodini hamma so'raydi bilaman rasxod haqida ozgina to'xtalmoqchiman apparat o'n milliondan o'ttiz million so'mgacha ekan bitta akada bor ekan ikkita apparat olgan ular ishlatolmagan o'shani sotamiz degandi reklama qilamiz aka biz sotsangiz desak hozir jiccha vaqt o'tsin otamdan so'rashim kerak bobomdan so'rashim kerak deyapti de. o'shaning uchun boshqa topib men sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman bu yerda bir tonna unni ishlasangiz bir tonna undan makaron tayyorlasangiz ellik kilosi uchib ketar ekan to'qqiz yuz ellik kilo makaron qoladi sizga apparatda e, ozgina ishlatasiz boshqa narsa qilasiz e, uni sushilkada quritasiz e, un nam bo'ladi bilsalaring kelganda u qurigandan keyin o'sha ellik kilo ya'ni besh foizi bo'ladimi shunaqa besh foizi uchib ekan bir kunda bir tonna chiqarsangiz ham kilosidan o'rtacha besh yuz so'm qolaverarkan besh yuz so'mdan qolgandan keyin o'zingiz hisoblayvering bir tonnadan besh yuz ming so'm umuman shu ishchini ham tokni ham chiqarib tashlayapsiz bu yerda rasxodn ham sof foydasi haqida gaplashyamiz o'rtacha besh yuz so'm qolar ekan apparatga keladigan bo'lsak o'sha katta mana shu bitta mana shu katta motori bor ekan bu ham bo'lsa o'sha bu buyoqda xamir tayyor bo'lgandan keyin uni presslab o'sha qolipiga surib beradi qolip orqali u yerdan chiqib ketadi shakl bo'lib chiqadi bularda tok yoqishiga keladigan bo'lsak bir oyda uch million so'mgacha to'k yoqishar ekan limit olganmiz eda o'sha limitdan o'tib ketsa двойной to'laydi limitgacha bilasizlar aholidan ko'ra ishlab chiqarish ozgina qimmatroq to'laydi o'sha limitgacha o'n ikki ming kilovattga limit olishgan ekan o'sha uch million ikki million oshiq uch milliongacha расxod qilishyapti ekan bu ikkinchi motori bu tepadagi unni aralashtirib umuman xamir holatiga keltirib pastdagi mishalкаga tushirib beradigan apparati e, motori bunisi ham o'sha e, asosiy mishalkaga o'tishdan oldin xamirni yana bir marta qayta ishlab ishlabyuoradi qancha ko'p mishalkada aylansa xamir shuncha tinib shuncha e, qayish qayishqoqligi oshib boradi xullas shunaqa расходini aytdim apparatlari narxini aytdim daromadini aytdim e, ishlab chiqarish quvvatini aytdim bir tonnadan uch tonnagacha ishlab chiqarilaveradi sezoni yo'q yana qaytaraman okay, yozin qishin ish qilsa bo'laveradi ikki kishi yetadi bir kishi u yoqdan tashlab berib turibdi ikkinchi odam uni bag'ida menga o'xshab aylantirib turibdi men o'zim ham ishladim oylik o'rtacha ikki yuz dollar atrofida berishar ekan yani, eshitishim işte bo'yicha aniq fakt emas lekin eshitishim işte bo'yicha shunaqa ikki yuz dollar menimcha yomon emas bitta joyda o'tirib bitta xonada ish qilyapti yomon emas ikki yuz dollar bo'lsa ham agar xullas shunaqa bu apparatni eng qimmat eng nozik taraflaridan bittasi uch faza uch faza tokka ishlaydi sizdan uch faza tok qanchalik olisda joylashganiga qarab rasxodingiz shuncha ko'payib ketaveradi tol to'liq hisob kitob emas bu lekin mana shu ishni işte, boshlab olish uchun ikki yuz million so'm pul ketgan deb eshitdim işte, mожеt joylari bilandir mожет toklari bilandir hamma rasxodi bilandir ikki yuz million pul ketgan deb eshitdim endi kimga qanaqa может o'sha sizga to'g'ri kelib qolar uch faza o'tgan joyni tagida xona bo'lib qolar mana shunaqa kattalikdagi bitta xona sizga to'g'ri kelib qolar sushilkasi uchun alohida xona men boshida adashib ketibman mana shunday xona bo'lsa sizlarga yetadi deb sushilka uchun uchta отдельный kichkina kichkina xona bo'lishi kerak uchga to'rt to'rtga to'rt bo'lsa ham bo'laveradi chunki xona qanchalik tor bo'lsa isitish shuncha oson uni baland yuz gradusgacha eshigini yopib olib turib yuz gradusgacha isitganingizda tez quriydi eng katta muammoyingiz ishni işte boshlagandan keyin mahsulotni vaqtida yetkazib berish bular optim sotadi agar sizda texnikangiz bo'lib turib sharoitingiz bo'lib turib tarqatib bersangiz do'konlarga magazinlarga sizda yana ham ko'proq daromad olish imkoniyati bo'ladi faqat hozirgi magazinchilar do'konchilarda bilib olgan narsasi bor siz уже olib borib mahsulotni taklif qildingizmi sotib beraman deydi naqd pulga sotib olmaydi lekin siz naqd pulga uch ming ikki yuz so'mdan bersangiz u to'rt ming so'mdan sotyapti magazinlarda makaronni kilosi to'rt ming so'm Aa, u yerda siz uch ming ikki yuzdan oborib beryapsiz sakkiz yuz so'm qo'yib sotyapti lekin sotib beraman desa o'shani uch ming uch yuz so'm yoki uch ming to'rt yuz bor uch yarim ming so'mdan berasan deb turib bu yog'idan ozgina ajdaniyani hisobiga daromadingizni oshirishingiz mumkin bu yerda qopli zakazga qarab chiqarib ekan istalgan turdagi zakaz bo'yicha chiqarib ekan xullas do'stlar mana shunaqa qanaqa sizlarda savol qanaqa taklif bo'lsa marhamat kommentariyaga yozib qoldiringlar biz keyingi videolarda yana ham chiroyliroq qilib olishga harakat qilamiz yana bir butama, bosa, marta eslatib o'taman kim kanalimizda mehmon bo'lsa kim kanalimizga birinchi marta tashrifi bo'lsa marhamat obuna bo'linglar pastda qizil подписаться degan yozuv bor o'shani bossalaring o'sha uşana... oqarib vi podpisan bo'lib qoladi o'shani bosib qo'ng'iroqchasi bor yonida bosib qo'ysalaring men video qo'yishimga sizlarga ogohlantirish boradi va kirib mazza qilib ko'rishlaring mumkin videoga albatta layk bosing layk bossalaring ko'pchilik o'ylaydi pulim ketib qoladi layk bosganimizga ular pul oladi yo'q biz undan pul olmaymiz o'sha orasida chiqib qoladigan mobodo chiqib qolsa u kimgadir chiqadi mingtadan nechtadirga ham chiqadi xolos u reklama o'shalardan biz pul olamiz mayli bu alohida mavzu xullas kimga video yoqqan bo'lsa albatta layk like bossin ijtimoiy tarmoqlardan do'stlariga ulashsin mana shunaqa g'oya bor ekan mana shunaqa kanal bor ekan mana shunaqa eldorado uz degan bitta bola bor ekan mana shuni ko'ringlar deb taklif qilinglar biz bundan bizga bu qo'shimcha motivatsiya bo'lib ishlarimizni yana ham ko'paytirib hali hech kimni hayoliga kelmagan yangiliklarni qidirib topib qilishga harakat qilamiz bu albatta sizlar uchun aziz obunachilarimiz uchun sh ayniqsa chetda yurganlar uchun bu chetda yurganlarga baribir qiziq o'zbekistonga qaytib nimadir qilish yoki nimadir ish boshlash qiziq o'shalar uchun qandaydir bir turtki bo'lsa biz albatta bundan katta xursand bo'lamiz do'stlar